Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. 27 sentyabr 2025 yil Xorazmdan keyingi partiya guruchlarimiz keldi. Yangi hosil. Nukus va Guliston guruchimiz. Nukusni alohida kasha uchun oldirdik. Ko'pchilik alohida kasha uchun deb so'raydi. Sifati juda zo'r, tozalangan, to'g'ri kashaga ishlatsangiz bo'ladi. Narxlari ham qulay. Ulgurji narxi 10 ming so'm, chakana narxi 10,5 ming so'm. Keyingi guruchimiz Guliston guruch. Doni juda yirik. Alangadan qolishmaydi, deyarli alangadek. Sifati zo'r, tozalangan. Oila uchun alangani o'rniga ishlatsangiz bo'ladi. Ulgurji narxi 10 ming so'm, chakana narxi 11 ming so'm. Qolgan mahsulotlarimiz ham arzon. Xudo xohlasa, uyga g'amlash uchun kelsanglar bo'ladi. Demak, hamma uchun qulay bo'lishi uchun 1 million oshiq xarajat qilsangiz, ulgurji narxda qilib beramiz. Yog'larni ham ulgurji narxda qilib beramiz, guruchlarni ham. 1 million oshiq xarajat qilsangiz bo'ldi. Kelsanglar mahsulotlarimizni turi ko'p. Chiroyli qilib beramiz.